Bula mana dilapam bo'ladilar. Bugun biz bir narsa qilmoqchimiz. Juda bir ajoyib ish qilamiz hozir. Hozir ko'ramiz. Qo'ygin, jahl qilib bergin, jahl qilib qo'y. Endi kulib ber. Yaxshilab salom ber. Qo'ling bilan salom ber. Assalomu alaykum. Bo'l. Imron. Assalomu alaykum degan. Voy voy. Qo'ling bilan, qo'ling bilan. Yo'q. Sen? Sen kim bo'lasan katta bo'lganingda? Katta bo'lganimda Oy, direktor bo'lasan. Moshinadan direktor bo'lasanmi? Voy molodets. Aka magazin direktor. Oy, aka magazin direktor. Keldi. Kim keldi? Kim keldi? Ona. Ona. Aka man. Aka tushdi. Aka qaramiding, aka qaram isa endi. Aka Nima berasan magazinchiga? Puling bormi? Qani? Shumi puling? Ha, zo'r ekan-ku, shunga berar ekan magazinda narsa bo'lsa-ku? Ha? Yolg'on deyapsan-ku bu? Aldab deyapsan-ku? Ha, nima dedi? Yo'y. O, mana qara uyda sanku shundoq ha, bolam. Choy qo'yinglar, olinglar, ichinglar. Mana. Bilasiz? Mashhur.